Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi farada alayna siyama shahri Ramadan. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammad alladhi sanna lana qiyama shahri Ramadan. Bizlarga Ramazon oyi ro'zasini tutmoqni farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Bizlarga Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafa'ga salavatu durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hammamizga ma'lumki, o'tgan 2 yillarda siz bilan bizning dinimizni 3dan birini tashkil qiluvchi ruhiy tarbiya to'g'risida suhbatlar o'tkazgan edik. Ana shu suhbatlarni avvalida ta'kidlab aytgan edik. Islom dinining ta'limotlari 3 qismga bo'linadi. Bu mashhur hadisda iymon, islom va ihson deb taqsimlangan. Iymon degani aqida masalalari, e'tiqodga oid masalalar. Islom degani ibodat va muomalatga oid masalalar. Ehson degani Alloh taoloni ko'rib turgandek ibodat qilish. U darajaga yeta olmasa, Alloh uni ko'rib turgandek ibodat qilish darajasiga yetish. Ruhiy poklanish, ruhiy tarbiya axloq ilmi ekanligini aytib o'tgan edik. Ana shu ruhiy tarbiya borasida birinchi yilda poklanish deb atalmish qismini o'tgan edik. Unda turli gunohlardan, yomon axloqlardan, amallardan poklanish yo'llarini o'rgangan edik. O'tgan yili tiklanish deb atalgan qismida esa yaxshi sifatlarni kasb qilish va ulug' maqomlarga erishish uchun har bir mu'min musulmon banda nimalar qilishi kerakligini qo'ldan kelganicha o'rgangan edik. Mana shu narsalar alhamdulillah juda ham yaxshi natijalarini berdi. Ko'pchilik xursand bo'ldi. Ana shu ruhiy tarbiya kitobini birinchi juzi chiqdi. O'qib, o'sha eshitgan, ko'rgan narsalarni ta'kidli ravishda yana ham chuqurroq o'rganish baxtiga ko'pchilik mu'min musulmonlar muyassar bo'ldilar. Bularni hammasi quvonchli, yaxshi bir holatlar hisoblanadi. Chunki bunaqa gaplar avval bizda bo'lmagan edi. Ana shu e'tibordan, demak, bu ma'noni siz bilan biz yaxshiroq o'rganishimiz yanada zarur ekanligini anglab yetdik. Ruhiy tarbiyaga hozir butun dunyo bo'yicha katta e'tibor berilyapti. Musulmon olamida bu narsaga e'tibor nihoyatda katta. Xo'p, endi bugungi boshlanadigan 3-chi qism xulqlanish deb ataladi. Ruhiy tarbiyani 3 demak qismi borligi. Birinchisi noloyiq, nopok axloq, odat va boshqalardan poklanish bo'lsa, ikkinchisi yaxshi sifatlarni kasb qilib yuqori maqomlarga ko'tarilish. Uchinchisi, hozir biz boshlayotgan mavzu, ma'lum bir go'zal axloqlar bilan xulqlanish. Allohning xulqlari bilan xulqlanish. Va bu mavzuda Rasul akram alayhissalotu vassalomga ergashish va mana shu xulqlanish va ergashishdan kelib chiqadigan samaralar haqida gaplashamiz oyni davomida inshaalloh. Bu juda buyuk narsa bu. Ulug' narsa. Xulqlanish deganda oddiy emas, Allohning xulqi bilan xulqlanish. Bu narsada Allohning rasuliga ergashish va mana shu amaliyotdan chiqadigan samaralardan bahramand bo'lish. Haqiqatan buyuk narsa emasmi bu? Yerdan chiqqani yo'q, Allohdan, Allohning rasulidan. Bu qandaydir parokanda narsa emas, balki bu dunyo va oxiratga yetadigan samara. Ana shu holatni biz yaxshi tushunib yetishimiz kerak.
va e'tibor bilan bo'ladigan gap so'zlarni demak o'zimizga singdirib borish harakatida bo'lmog'imiz kerak. Ulamolar ichida taxallaqu bi axloqillahi degan hikmatli so'z yuradi. Kishilarga murojaat. Allohning xulqlari bilan xulqlaninglar. Qanday qilib banda Allohning xulqi bilan xulqlanadi? Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Alloh subhanahu va taoloning zoti haqida so'z ketar ekan, bilishimiz lozim va lobud bo'lgan narsalardan biri shuki, Alloh subhanahu va taolo ma'lum sifatlar bilan sifatlangan va ma'lum ismlar bilan nomlangan zotdir. Allohning o'ziga ma'lum sifatlari bor, uni bandalariga o'zi bildirgan. Qur'oni orqali bildirgan, Rasuli akrami orqali bildirgan. Ismlari bor. Birmas bir qancha ismlari bor. Ana shu sifat va ismlarda Allohning sifatlari bor. Allohning xulqlari bor. Bu sifatlar bu ismlardan Allohning yolg'iz o'ziga xos bo'lgani bor. Va bir qismi Allohda bo'lgani kabi bandada ham bo'ladi, lekin bu ikki sifat orasidagi farq Alloh bilan bandani orasidagi farqdagi gap. Misol uchun Alloh subhanahu va taoloning Rahman degan sifati bor. Rahman degan sifati bor. Bu sifat bilan u zotni yolg'iz o'zi sifatlanadi xolos. Boshqa hech bir zotni Rahman sifati bilan sifatlab bo'lmaydi. Lekin Allohning Rahim degan sifati bor. Bu sifat bilan Allohni sifatlanadi va bandani ham sifatlasa bo'ladi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari bu gapga dalil qilib Qur'oni Karimdan oyat keltiradilar. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. لقد أرسلنا إليكم رسولا من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله تعالى aytdiki, biz sizlarga o'z jinslaringizdan, o'zingizning ichingizdan bo'lgan bir payg'ambarni yubordik. U payg'ambar uchun sizlarga qiyin bo'ladigan narsa og'ir keladi. Sizlarni qiynalishlaringizni xohlamaydi. U sizlarga yaxshilik yetishiga o'ta harisdir. O'ta qiziqadi shunga. Ummatimga yaxshilik yetsa edi deydi. Hirs qo'yadi shu narsaga. Qattiq urinadi. Sizga og'irlik yetishi u zotni juda ham, demak, qiynaydi. Ummatim qiynaldi degan o'zlarida bir achinish bo'ladi, afsus, nadomat, mana shunday holatlar bo'ladi. Shu bilan birga bil mu'minina raufur rahim. Mu'minlarga u payg'ambar raufdur, rahimdur. Ana. Allohning o'zi payg'ambarini rauf sifati bilan, rahim sifati bilan sifatlayapti. O'sha rauf, rahim sifati Allohning o'zida ham bor. Alloh raufdur, Abdurrauf degan ismlar qo'yamiz. Allah Rahimdir, Abdurrahim degan isimlar qo'yamiz. Lekin Allohning sifati o'ziga xosdir. Xuddi shu sifat bandaga beriladigan bo'lsa, bu bandaga xosdir. Bir sifat Allohga ham bo'lsa, bandaga ham bo'lsa, ikkisini orasidagi farq Alloh bilan bandaning orasidagi farqchalik buyuk. Katta. Misol uchun Alloh subhanahu va taolo ko'ruvchi, ko'radi. Allohni ko'rishi o'ziga xosdir. Allohning ko'rishi chegaralanmagandir. Allohning ko'rishi uning buyuk sifatlaridan bir sifatidir. Allohligiga xosdir. Banda ham ko'radi. Bandani ham ko'ruvchi sifati bor. Lekin bandani ko'rishi o'zi kabi ojizdir. Bandani ko'rishi chegaralangandir.
uni chegaralovchi zot Alloh taoloning o'zidir. Va ko'rish sifatidagi nuqson bandaning sifatlaridan bir sifatdir. Ko'ryapsizmi, orada qancha farq bor? Mana shu narsani biz juda ham ehtiyotlik bilan yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Mana shu haqiqatni yana ham yaxshi, teran, chuqur tushunib olishimiz uchun ruhiy tarbiya mashoyixlari hadisi sharifdan bitta dalil keltiradilar. U hadisda Rasul akram alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytadilar: Ja'alallohu ta'ala ar-rahmata mi'ata juz'in fa amsaka 99 juz'an minhu wa anzala juz'an wahidan 'ala al-ardi fa bihadhihi ar-rahmati yatarahamu al-khalqu hatta tarfa'u al-farasu hafiraha 'an waladiha khashyata an tusibaha. Rasul akram alayhi salatu wa salam marhamat qilib aytadilar: Alloh taolo rahmatni 100 juzga, 100 bo'lakka taqsimladi. Shundan 99 tasini o'zining huzurida tutib qoldi. Bittasini yer yuziga tushirdi. Ana shu yer yuziga tushgan bir juz ila butun mahluqot bir-biriga rahm qiladi. Hattoki ot o'zini bolasini bosib olmaydi, tuyog'ini ko'tarib turadi, deydilar. Ya'niki jon zotiki bor, unda rahim bordir, rahmat bor. Ot hayvon, lekin ming majburlasang ham bolasini bosmaydi. Chunki u o'zini bolasi. Alloh unga rahim bergan. Haligi 99 dan ajrab chiqqan bitta rahimdan azgina bunga ham tegib qolgan. Ana endi tushunmasak bo'ladi. Butun mahluqot dunyoda biz bilmaydigan biladigan hammasiga tarqatib yuborgan bir juzi. Lekin 99 tasi o'zini huzurida. Ana endi Allohning rahmati nima-yu, bandadagi sifat nimaligini shundan bilib olsak bo'ladi. Yaxshi, bu bir juz insonlarga emas ekan, butun mahluqotga. Otga ham, yo'lbarsga ham, ilonga ham, chigitkaga ham bergan, hammasida bor. Dunyoda hech bir rahmi yo'q, rahmati yo'q, shafqati yo'q, jonzot yo'q. Mumkin emas bo'lishi. Mana shu darajada, demak, Allohning sifati bilan mahluqni, bandani orasidagi sifatda farqi shunday darajada bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni biz yaxshi tushunib yetishimiz, ularga amal qilishda harakatda bo'lishimiz kerak. Ruhiy tarbiya mashoyixlari Ixlos surasidan Alloh taoloning yolg'iz o'ziga xos bir qancha sifatlarini istinbot qilishgan, chiqarishgan. Shulardan biri deyishadi vahdoniyat sifati. Allohning yagonaligi, yolg'izligi, soni ko'paymasligi va ko'payishga mumkini ham yo'qligi. Allohdan boshqa hammani ko'payadi. Hech bo'lmasa ikkita bo'ladi. Yoki ko'payish qobiliyati bo'ladi, ko'payish ehtimoli bor, mumkin ko'payish. Ana. Yolg'iz zot Alloh. Tanholik Allohning o'ziga xosdir, bu sifatni boshqa hech bir narsaga nisbat berib bo'lmaydi. Mumkin emas. Shuningdek, azaliylik, azaldan bo'lish. Dunyo bo'lib kelib turib, bir bosqich kelganda lop etib paydo bo'lib qolgan emas. Dunyodan avval ham bor edi, azaldan borlik Allohning o'ziga xos. Bu sifatda hech bir zot Allohga yaqin kela olmaydi. Avvallik ham shunday. O'xshashi yo'qlik ham shunday. Shunga o'xshash Alloh taoloning yolg'iz o'ziga xos bo'lgan sifatlari bor. U sifatlar bilan hech kim sifatlanmaydi ham, u ismlar bilan hech kim nomlanmaydi ham. Shuning uchun misol uchun Rahman deb bolalarimizga ot qo'yib bo'lmaydi. Jabbor deb ham bo'lmaydi. Malikul muluk ham deb bo'lmaydi. Ha? Kibriyo ham Allohning o'ziga, yolg'iz o'ziga xos. Bunaqa narsalarni hech qachon
hiç bir mahlukka nisbet verip olmaydı. Allah'ın özü de buladı, Allah'ın özü de duradı, Allah'ın demek özü de has nerseler buladı. Şimdi Allah'ın hulukı bilen hulukleniş manası da Allah'ın isimleri, sıfatlarından bendege hem Allah'ın özü bergen bazı bir sıfatlarda bendenin nasibesi buladı. Bendelik acizligiçe acizana nasibesi buladı. Aşı nasibeden bahramat bugan bende Allah'ın hulukı bilen huluklengen buladı. Ve bu barada Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'a ergeçken buladı. Ve mana şu huluklengenlik ve ergeçkenliğiniz semeresini inşallah bu dünyayı ahirette göredi. Mana şu manada demek hadisi şeriflerde Esma-ül Hüsna degen düşünce tarqalgan. Velillahi Esma-ül Hüsna ayette var. Güzel isimler Allah'ın özüge khasdır. Hadiste ise o şey güzel isimlerden 99'da skildirilgen. Bazı bir hadislerde son ayetilgen, bazı bir hadislerde, bitti hadiste o şey 99'da isimli hammasi sanab çıkırgen. Evvelki hadiste ayetilgen ki Allah Ta'ala'nın güzel isimleri 99'dadır. Kim ularını yad alsa cennetke kiredir. Çünkü 99'da isimli yadagan adam, yad alışından birge, o şundan özüge hulasayan çıkarak. Özüde hem o şundan bir nasibe buluş için hareket kıladı. Her okuganda, her zikir kıganda Allah'ın ismini, ispatini zikir kıladı. Elbette bunda iş, o adamını cennetke aburadagan iş buladı. Başka bir hadiste, Allah'ın güzel isimleri vardır deyip durup, Huvallah, ha? Ar-Rahman, Ar-Rahim deyip 99'dan hemmesini sanat çıkar. Hop, 99'dan başka bir isim var mı? Ya ki 99'da da toktaydı mı? Yani hadiste Allah'ı vitrun yuhibbul vitrahem deyip koygan. Allah özü tağ, ha? Şunun için tağını yakışık olaydı deyip durup 99'da koygan. Bana şu düşünce, aytıp kelin yaptı, yazıl yaptı, değil yaptı. Bazı bir adamlar şunu da kabul kıptı. 99'da ondan başka bir oluşu mümkün olmaz. Bu ise hata oldu. Yakında bana bir adam telefon kıldı. Ertelep. Uzun tanıttı. Ben polansıman dedi. Sizge hat yazgan dedim. Hatımge cevap bulmadı. Hullas demek dava kılıç başlandı. O adamın 4'te davası var. Bitti davası. Ben tefsir-i ihlalini yazgende Sure-i Mulk'ni 28. ayeti de hatage yol koygen ben o adam düşüncesi de. Kul Ara'aytu min ahlekeni yallahu ve men ma'iyye ev rahimene fe men yücirul kafirine min azabin alim. Şu ayet-i kerimene tercümesi ayet. Ayet ilerçi Allah beni ve min bilen birge burgerlerini halak kılsa ya ki rahim kılsa kafirlerini kim kutkarıp kaladı? Degen tercihme şu. Şunu atavra deydi Ali Galam. Bu Resulullah'ın halak kılıç, ya ki o kişi bilen bugün adamlarını, ya ki rahim kılıç, Allah'ın izni de ginerse ki o. Allah'ın izni hakşı de ginerse ki o. Kafirlerini azablaşan Allah'ın izni ve hakşı de ginerse ki o. Demek ki buna tercihme buladı. Afsus ki yangi tahrirde ham hud içinde çıkıp gitip kaptı yana deyipti. Ayettim, siz o Arap dilini bilesiniz mi desem, bilemem dedi. Bu mesela ayetini okuyunca desem, okuyalmayayım ben de. Ne demek okuyalmayız, bilesek yani o. Ya ben harflerini organgen mi? Harflerini organgen adam Arap dilini organgen bu muydu da? Hop siz ne demek istiyorsunuz, bu yerde doğru bakan tercüme. Allah'ın izinden çıkıp gitti bular degen mana yok. O şu azablaşam, tarık kılışam, halak kılışam, rahim kılışam hepsi Allah'ın izinden buladı. Siz ne yani demek buna kadar yapsınız? Ha ikinci mesele. İkinci mesele ne var? İkinci mesele şu hazırki mesele. Allah Ta'ala'nın ismi
99'da. Bunu Asmaul Husna degan kitobda yozib qo'yibdi. Kitobni yuborgan. Undan keyin Muqaddas oylar, Mustajab duolar degan kitobda ham yozibdi. Lekin shu yozganlarning ichida Al-Ahad degan ism yo'q. Al-Ahad degan ism yo'q. Bu nasoralarning travessasi emasmi? Alloh bunday shirkdan hammamizni saqlasin, deyapti. Bu yerda qayerda shirk bor, qayerda travessa bor, o'zi bilmaydi. Ha, birodar, bunaqa emas. 99'da bitta hadisda kelgani. Boshqa yana ko'p. Desa, yo'q, shu Al-Ahadni qo'shmasa travessa bo'ladi. Tushunmasiz siz, bitta hadisda bor, shu hadisni o'zgartirishga birovni haqqi yo'q. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlari aytganlar, shunday turadi, bundan keyin ham qoladi. U Ahaddan boshqa ismlar ham bor. Bunday qarasak, boshqa ulamolar aytgan mingta Allohning ismini demak keltirgan ulamolar bor kitoblarida. Demak, mana shunaqa nimalarni so'rab o'rganish kerak, da'vo qilib. Men aytdim endi, bitta kitob yozgan odamga da'vo qilyapsiz siz. Ikkita kitob yozgan odamga da'vo qilyapsiz, o'sha hariga Asmaul Husna bilan mustajab duolarni yozganga. Endi qolaversa hadisga da'vo qilyapsiz siz axir. Gap bu da'vo bilan bo'lmaydi, so'rash bilan bo'ladi. Siz so'rang, men aytay. Nima shunaqa bo'ldi desangiz, birodar, bitta hadisda 99'tasi kelgan, lekin boshqa yana ismlar ko'p. Ba'zi bir ulamolar 1000tagacha bo'ladi degan. Ana, mana shu ma'nolarni demak biz yaxshi bilishimiz kerak. Mashhur hadis, u hadisni demak sunni aqidalarda ham sharh qilindi, hadisi va hayotda ham sharh qilindi va mana shu hozirgi ruhiy tarbiyada ham inshaalloh mana shu sharhi bo'ladi. Faqat Allohning o'ziga xos sifatlarini ma'nosini aytib ketamizda, bandani nasibasi bo'lishi kerak bo'lgan sifatlarga alohida to'xtaymiz. Allohning go'zal ismlarini sanaganda Alloh Rahmondan keyin 3-chi o'rinda Rahim sifati keladi. Rahim so'zi Allohga sifat bo'lganda latif ne'matlarni beruvchi zot deyiladi va u Rahmondan ko'ra xosroq ekanligi. Rahimlik sifati Allohni qiyomat kunida o'ziga iymon keltirgan mu'min bandalariga rahim qilish bilan yuzaga chiqishini aytib o'tildi.